Ekan, hurmatli kuzatuvchilarimiz, hurmatli подписчик larimiz. Mana ko'rib turganimizdek, 360 joyimizga кухонный borimizda установка qilib bo'ldik. Установка jarayonlarini olishga uncha vaqtimiz yetishmayapti. Ishimiz ko'pligi sababli, shuning uchun bitgan holatini обзор qilyapmiz. Ko'rib turganimizdek, o'rtaga gazimizni joylab berdik. Hop, gaz yoniga ozgina помещение joy qoldirib, и мойка, мойка dan keyin еще joy bor. Bemalol. Hop, ko'rib turganimizdek, pastdagi shkaflarimizga ikkitadan tortma tushirib berganmiz. Tortmalarimiz ham mahkam, nazoratdan qo'yib berganmiz. Mexanizmlarni ilari yana ko'rib turganingizdek, shkaflarni qilib berganmiz. Hop, bu tomonga tepasiga ham bunaqa ko'rinishda shkaflar qilib berganmiz. Ko'rishinglar mumkin mana. Ajoyib katta. Zontigimiz tepasi ko'rishinglar mumkin. Bu tomonga ham такой shkaf tushirib berdik. Bu tomonga ham такой shkaf tushirib berdik. Hop, мойка miz yoniga kichkina shkaf. И buni подоконник lar hisobiga bu yerga bitta узкий planka tushirib olganmiz. Лишь бы eshigimiz спокойно ochilishligi uchun. Hop, мойка miz taglarini, мойка mizni установка qilib, полный обзор qilib berdik. Mana ko'rib turganingizdek, shkaflar qilib, taglarini qilib berganmiz. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, подписчик larimiz, kimga shunaqangi ishlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin. Nomerlarimizni pastda описание ga yozib qoldiramiz. Brendimiz Mebel Xtime'ga murojaat qilaverasizlar. Telegram, Instagram, YouTube barcha tarmoqlarda mavjudmiz. Aloqaga chiqa olasizlar. Xudo xohlasa, подписка qilib, ulashib qo'yishni do'stlarga unutmanglar. Hammaga omad, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Kommentariyada kamchiliklar bo'lsa, bemalol yozib ketishinglar mumkin. To'ldirishga harakat qilamiz. Bizdan harakat, sizlardan поддержка.